Assalamualaikum. Va alaykum assalom. Hali senda Davron aka, sizlar bilan charchamay, sog' salomat yuribsizmi? Bir bolalar o'ynaylar dedi endi, o'ynaymizmi? Nani ketdi o'ynaymiz. Let's go. Team has scored for the first time. Cover me. Yaman tegib ketdi suvga. Suka.
Bang! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Cover me! Reloading! Bronik içerisine tutuyorum. Reloading! Cover me! Reloading! Found all the key. The red team doesn't have a lot of time left. Blue team victory!
Ozgina ozgina qoldi. Aslan Grisa. Priyom deyiladi, priyom jonslar, priyom. Priyom. Demir bo'lsalaring tushunasizlar priyom nimaligini. Alo. Suga. Birbirimizdan battarmiz. Bilaman birovniki ichilishini kutib turganda, suka o'z chiqib o'pordi, ular ketamiz, buf qildi ku nimadir. Yo, u bor-ku, birovniki yechilgani mayli, o'qib qolgan yo'q. Patronizam tugadi, sizdan o'z skarpamda tir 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 qilib yuradingiz. Da, hozir masalan, daje birovniki yo'l payti chiqqanimda ham o'zi mana o'qim qolmadi, keyin o'zimiz portatordim-da. Ey gap, ey gap yo. Richman bilan ham o'ynaganimda xuddi shunday gaplar gapirdi. Grisa, Grisa, bu priyom desam yo'q deydi. O'z tushuntiringlar, yo priyom nimaligini. Grisal emas, Grisal emas, chotki hozir potni o'yin shunaqa bo'ladi-da. Priyom deb potni bay tushuntirib yuboring bolalarga. Men aytsam hozir bular ishonmaydi baribir. Yo, yo, aslan o'yiniga hozir masalan hech qanaqa gap so'z bo'lishi mumkin emas. U yerda Grisal degan narsa yo'q. Grisal qachon bu masalan hech kimga bildirmasdan turib orqamdan kelib otib qo'ysa yoki bo'lsam bir M24 da otsa, dravash da otsa, balomatlar qilsa. Bazasida o'tirsa ekan, krisali bo'ladi. Siz ham aylanib yuringiz, men ham aylanib yurdim, info berib. Info bermay o'ldirsa ekan, o'shunda krisa etsa bo'ladi. Bushunchaki kim yutishga o'ynash bo'ldi xolos, chiranib deydik. Ikkomiz ham chirandik hozir. Men yutqizib qo'yishdan qo'rqdim, lapar davronga ham yutqizib qo'yishdan qo'rqdim. Shunday, shunday. Prosta aslam o'yinni boshda shu top qo'ydi, bo'ldi, shundan qochib yubordi-da. Bo'ldi. Ya gap yo gap yo. Demirlar shu. Bu stringga omad, charchadim. Mayli, rahmat, davron. Rahmat. Sizni